Manga savolli itini beradiganlar bor. Qorningiz qanaqa qilib ketadi? Odam o'pish yozganda hamma joy ozadimi, to'g'rimi, o'rtoqlar? KwikPen olaman man, KwikPen, Manjaro. Mana, hammasi срок lari yozilgan. Ninasini olmabman shu desanglar, o'rtoqlar, ninasini. Mana bu to'rttagacha yetadi mana. Bir, ikki, uch, to'rt. Har hafta qilinadi. Qizlar, agar sizlar ham o'zinglar контроль qilib, o'zinglar olmoqchi bo'lsanglar, Doktor Faya, Feruzichka chet elga ketyaptilar 5-da. Ungacha ulgurib qolinglar, arzon narxda, yaxshi narxda KwikPenni sizlarga olib kelib beradi, originalini. O'zinglar uyda qilasizlar, qanaqa qilishni o'rgatadi. Faqat qo'linglarda familiya, isminglar bilan analiz javobinglarni yuborsanglargina, pulini to'lov qilib qo'ysanglar, 100% olib kelib beradi, qizlar. Olib kelib sotmaydi, chunki ko'p olib kela olmaydi. To'lov qilsanglar, shu mana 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 kasalimiz bor, bunimiz bor deb sizlarga olib kelib berishi mumkin. Feruz 5-da chetga uchib ketyapti, 5 dekabr. Tinmaydi o'zi, Toshkentda ham o'tirmaydi. Yozinglar.